Assalomu alaykum Sanjir bek uskanam hurmatli obunachilar. Mana bugun haftaning juma kuni, hammaga juma ham muborak bo'lsin. 27 yanvar 2023 yil. Biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasi Cho'mbosh Qo'ng'irot mahallasidamiz. Ya'niki Sanjir bek ekani xonadonlar keldik. Adashim. Bugun Mickey Mouse'lar, Greyfoot'lar, Angus'lar kelgan. Shular haqida chiroyli suyunki yaqib beramiz. Albatta videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimizga like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirishlaringiz mumkin. Mabodo shu videomizni ko'rayotgan mehmonlar bo'lsa, ekraningiz o'ng tomonida, past tarafida podpisatsiya tugmachasi bor. O'sha bir marta bosib qo'ysangiz, siz bizga obuna bo'lasiz. Har kuni yangi kirayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lsa, hurmatli obunachilar. Hozir naq tomondan quyosh chiqib qolyapti, o'shancha xira ko'rinyapti. Hozir tashqariga olib chiqib, ularni chiroyli qilib yoritamiz. Nasib bo'lsa. Mana jonivorlar kelib charchab yotishibdi. Hozir hammasini tashqariga olib chiqib, narxlarini, dastlabki xizmatlarini hammasini aytib, nomlarini salohiga yozib qo'yamiz. Mana hurmatli obunachilar, xudo xolosa bu qola chiqishni boshlandi mana. Nasib bo'lsa, Angus'larda Mickey Mouse ham, Angus'dan, Greyfoot'lar ham Greyfoot'lardan hozirgi kunda hurmatli obunachilar Angus Avlikollar bilan kerak bo'lsa damini beryapti. Bozorlardan ko'ryapsizlar, Greyfoot'lar chiqqan, Avlikollar bor-ku orasida. Greyfoot, to'sing, polvon ketib qolmasin. Ko'rsatamiz nasib bo'lsa. Ana chiqishlar qarang, aksariyat Angus degan, Mickey Mouse-da endi qaysidir bilan gibrid bo'lib ishlaydi menimcha. Aksariyat Angus ekan. Xudo xolasa. Assalomu alaykum Sanjir bek aka. Yaxshimisiz? Tinchsiz? Rahmat. Sanjir bek aka mana shu inson bo'ladi. Lokatsiyalarni mana shu yerda turgan joyimizdan tashlab qo'yamiz Telegram kanalimizga. Xudo xolasa. To'g'ri keldinglar. Nomlar sallohada. 2 ta 3 ta nomni qo'yib qo'yamiz. Aloqa chiqarsiz. Bu yerda 35 bosh mollarimiz bor-a? Avlikol, Mickey Mouse. Hammasidan bor, xudo xolasa. Mana oyog'ini bog'lab qo'yish, yana urib olganmi bu? Trapda oyog'ini yetib turibdi. Trapda? Ha, yaxshi. Aksariyat Angus ekan bu yerda? Sanjir bek aka? Aha. 34 bosh. Bitta o'shanisi qolaveradi. U davolangandan keyin yoki o'zlar boqishaveradi, bo'lmasam hozir kelib qolsa sotishaveradi. U ham yo'q, aytilyapti, ko'ryapsizlar. Oyoq og'ida, boshqa sog'lig'i yaxshi Sanjir bek aka? Bir hafta emas, 10 gün garantiya deyishyapti. Oyoqdan shu bitkanasiga qilib olsam bo'ldi. Bitkani, bular qachon tushdi aka? Bular Sanjarxon o'tgan yili 17 dekabrda savdo qilingan mollar. Bular mana tomojada bir arendaga fermalar ochdi, baqib turildi. O'sha yollari chil bo'lib ketgan. Ha, tushundim. Rosa 40 kun degan eshigimizga yetib keldi. Bu bular qachka bo'lib qolardi, ha. Endi yo'l azobi, go'r azobi deganda mashinada bo'lib keldi. Lekin samiglarni tani joni sog', tuxumi toza, Uralis Rossiyadan kelgan mollar. Behijolat. Tushunarli. Sanjir bek aka, narxlarni eshitdinglar? Narxlarimiz endi har xil bo'ldi. Mana buni katta Greyfoot'larimiz 14 gacha bahosi misol. Mana ularimiz 11 dan. Endi bu yerda hozir bahosi 9 milliondan 14 milliongacha bor. 9 milliondan 14 milliongacha. Angus'larimiz lekin eng kichinasi ham 10 million. Eng kichinasi. Mana eng kichinasi Angus, 10 million eng kichinasi. Mana shular. Bundaqas ko'p emas, bu 2-3 dona bor xolos. Tushunarli. Keyin naqdi ona 13 million, keyin yana bittasini 8 milliondan desak nima deysiz aka? Yo, bitta Sanjarxon. Masalan, buni 13 dan desak bo'ladi. Murosa qilaveramiz. Lekin 8 dan naqda yo'q, 8 ligi ham yo'q bu yerda hozir. 8 ligi yo'qmi? Yo, bu yerda eng arzoni 8 9 million kami bor edi. Ozni o'tib beringlar, lekin 8 ga bitishmaymiz. Ko'proq olgan odam baribir ko'p pul saflaydi. Siz to'g'ri pulga olib kelgansiz bularni. Buni bilib turibman. Lekin ko'proq olganga sal yo'lda ham qilib o'tib beraversa, agar optim olgan odam bo'lsa, turishiga, masalan, hisobda 11 dan berib yuboraman. Turishiga, quyug'usi yo'q. Quyug'usi yo'q. 14 ligi ham, 15 ligi ham, 13 ligi ham, 12 yarim ham emas. 11 dan berib yuboraman. 34 dan, ha? 34 dan. Agar nagini ham olib ketaveraman, o'zim davolab olaman desa ham qo'shilib ketaveradi. Unga qo'shilib ketaveradi, o'zlari ma'qul kelsa. Ma'qul kelsa agar. Shart bor. Juda yaxshi. Keyin Sanjir bek. Qandayga qaraman, masalan, hali telefon qilyapti-da, aka, bitta ham sotasizlarmi? Bitta ham sotaveramiz. Bitta ham sotiladi. 5 ta ham. Musofirdagilarga mana qo'ldan kelgancha chiqazyapmiz. Xudo xolosa qilib berilaveradi. Yana bitta savol, o'tgan safar kreditga ham dedik, uni ko'pchilik tushunmayapti-da. Ha, endi o'zingiz tushuntirib ketsangiz yaxshi bo'ladi. O'sha masalada ham aytib qo'yaylik.
o'tgan safar bizda mesela hozir chorvachiligimiz bor. Aha. Chorvachiligimizda ta'minotimiz bor. Kreditga mesela shu raqami, shu tada puli bor, mesela perchislanga mol olmoqchi bo'lsam, maksimalimiz mesela bahosi 14 million, 13 millionga baraka, mesela 13 millionga bankga ham shu pul. Naqdga ham shu. Naqd pulga ham shu pul. Ha, shu pul. Endi kredit degan joyiga mesela kredit do'konlar bor-ku. Unda telefon oladi yo maishiy texnikalar bu narsa oladi. Foizga. Foiz. Unaqa ish yo'q bizda, unaqa ish yo'q. Faqat u bizda bank orqali gaplashamiz. Bank orqali gaplashamiz. Masalan, kimdir bankka boryapti. Bank bilan kelishyapti, kredit pul chiqaryapti. U shartnoma olib bering desa, men shartnoma beraveraman. Tushunarli. Shu bor xolos. Ta'minotimiz bor. Ta'minot bor. Xudo xolosa. Yaxshi, eshitdinglar, hurmatli obunachilar, o'zlari men gapirgandan ko'ra o'zlari to'liq tushuntirib berishdi mana. Misol uchun men adashib ketishim mumkin edi. O'shancha o'zlaridan so'radim mana. Kreditga mana Sanjarbek kreditga mollar chiqaring, chiqaring. Mana kreditga xudo xolosa akalarim shunchalik sharoit yaratib qo'yapti. Kelasiz, aytdi. Mana shu mol misol uchun 10 millionmi? 10 million. Yo'q, bu kreditga ketyapti-yu. Ma'muncha deyish yo'q. Mana sharoit xudo xolosa. Shunchalik shunaqa sharoit yaratgan akalarimizga mingdan ming rahmat. O'zi olib kelishdi, o'zi oson bo'lmayapti tomondan. Osonlikcha kelmayapti. Ana hurmatli obunachilar, bu yoqda ancha olingan ekan, bitta boqilib turgan. Endi kelib mana sizlarga baholasa chiqyapti. Sanjarbek aka bitta iltimos bor edi. Keyin safar misol uchun angisom olib kelavering. Avlik olam, lekin mana bunaqa greyfurtlar bor-ku aka. O'shandan ko'proq olib kelsangiz bo'ladi, chunki greyfurtni ovozlar Angus bilan avlikol bor-ku, o'shalardan kerak bo'lsa bir xil yoki undan o'tib ketyapti semirish bo'yicha. To'g'ri. Masalan, siz gapingiz to'g'ri. Hali o'zimizdan bir boqib ko'r, o'zidan guvoh bo'ldingiz. Haqiqatda greyfurtlarimiz vaqt kelib qolsa biz ishongan Angusdan ham yaxshi bo'ldi. Endi buni ham qoni geni toza bo'lsa-da, masalan, qozoq boshlari o'xshaydi bunga. Ha, o'xshab ketadi. Qozoq boshlari bilan qilsangiz, bular undan ko'ra tuxumi toza rossiyskiyligiga va borib qolyapti. Albatta. To'g'rimi? To'g'ri. Masalan, buni qozoq boshlarida olsangiz, bir vijdan bo'yiga o'smaydi. Keyin toshiga 700-720 kilogram to'xtaydi. Bular tonnadan oshadi. Inshaalloh, xudo xolasa, ochsin. Nasib bo'lsa. Mana bu qolar, hurmatli obunachilar, mana ma'lumotni yana oldik. Greyfurt zo'r o'zgaryapti. Faqat o'shanda ham nima deydi? Tozasini olish kerak. Anguslar, misol uchun mana Mickey Mouse deymiz. Mickey Mouse shu Greyfurt bilan Angus gibrid variant. Gibrid любой nimasiga o'shadi. Zo'r semiradi. O'zimizda ham nima borki, mitislar deymiz-ku. O'shanda mitislar bolalar chiroyli bo'ladi, baquvvat bo'ladi, boshqa bo'ladi. Shunaqangi, mana ko'ryapsizmi mana? Oyoq qo'li baquvvat. Suyagi, hamma suyagi buzuqdan voslar kelib tomon. Jonivorlar. Angus, Angus deganlar chi mana? Anguslar xudo xolos kelaverasizlar, nomerlar ekranda. Dastlabki xizmatlar nima qilamiz Sanjarbek aka? Dastlabki xizmatlari vodiy bo'ylab любой joyga bitta olsa ham bepul 10 ta olsa ham oborib beryapman. Endi hali 5 ta olasiz, unaqa shartlash yo'q. Hammasi rizq Allohdan. Murosaqda endi baraka ish, hammasi rozi rizochilikda xolosa. Endi vodiydan tashqari men Toshkentga yangi yo'lga jo'natdik. Bu videoni da yangi yo'llik tog'alar ham ko'radi, olganlar. Xolosa. Parkentga jo'natdik, masalan, ular ham ko'rishadi, xolosa. Ular bilan 50 yillik kelishdik. Masalan, Xorazmdan ko'pchilik so'rashyapti, Samarqanddan so'rashyapti. Ular bilan gaz muammoligi uchun dastavga molga kelishdik, dastavga kelisholmay qoldik. Dastavga kelsak, molga kelisholmay qoldik. Buxorolik akalar bilan ham. Hozirgi kunda endi gaz muammoda. Shunda endi ular masalan, xudosi bizni bizam endi umid bilan olib kelganmiz. Unda katta zazor yo'q. Insofsiz ham bo'lar, endi optimdan 5 so'm qolsa ham mol qoladi. To'g'ri. O'shanga endi murosa qilaveramiz. Vodiyga dastavkasi ichida Toshkent shahardan yog'iga qarab sekin murosa qilib kelishaveramiz. Inshaalloh, xudo xolosa. Ha, bexijolat. Bo'ldi. Xafa qilinmaydi, kelib tanlasanglar bo'ldi. Faqat ustida kelasiz, savdoni qilsangiz bo'ldi. Telefonda baribir qaysidir mol xunuk ketib qolib, boshqa bo'lishi mumkin. Kelib ko'zingiz bilan ko'ring, nasib bo'lsa mashina ovozlardan bitta emas, ikkita yoki to'rtta olib ketasiz. Xudo xolosa. Nima demoqchi Sanjarbek aka? Xudo xolosa, bundan keyin yana dalshi davomi bor. 265 ta. 265 ta. Avlikol, Angus, Greyfurt. Faqat mana Mickey Mouse, Greyfurt, Avlikol, Angus keladi xudo xolosa. Xudo xolosa. Inshaalloh. Dushanbadan boshlaymiz. Dushanbadan tushish boshlanadi, nasib bo'lsa. Bitta optim so'ragan odam ko'p, endi nasib xudo xolosa. O, lekin orada ozgina to'xtalishlar bo'ldi. O'sha paytda zakazlarga ovoz berdingiz. Ha, albatta. 200 ta, 100 ta, 150 ta, 80 ta, 50 ta ular hammasi zakazga ketdi. Lekin videolar chiqmadi. O'zi aslida kechagi yozgansiz gruppaga Telegramda.
Bu yam 75 baş bo'lgan. Bir de 35 baş kelgan. 40 başı 20 metreden 2 tane mini furadagisi optum ketti. Ketti. Hala siz ben Telegram grubunuzda duman akçası mende var. Bu malı menem kurmadım. Telefonda online savda kıldık. Online savda. Bu da bana kegenege offline, kemegenege online savda kıldık. Ana bu mesela. Lekin bu malı ola kurgen yok. Tanla olungen yok ha. Şimdi bitti mi? Bitti mi? Furaga fura sattım da. Şu yoktu. Onu bittik de aralasından telleşke onaka yok. Optum verdim. Bunu hemen yapar mı? Mesela bunu da alıp satsız. Bunun akımmet geçiyor yani mesela. Peki 11'den optumuya bir var orada. Güzel yakışı. Ana, hırmatlı abunlaşlar, şuna kanki işler. Optum, optum olaman degilen alaka açık olasın. Bir hıcı olad, aldığından zekası fırsızıyla mı uğradı? O varıp, mollar kurs atışıp, benim olal, yolda bir dakika yetki yemezsenem, yüzge doğrudan doğru cüneti alışıları mümkün. Daha olası. Mesela optum alıyken, adam 60 dakika, 80 dakika gelip, yüge şaratıya karab, zak var, taşa fit yaptı da. Molga işlenedi, özümüzge işlenedi, bu yıldır geçe bir güllük işi bası. Topla doğru. Bu işte mesela bir iki yıldan beri hareketli yaptım. Çünkü bu otokasminge. Doğru. Ozu Paşti Özbekistan'da yarım koyduğunu kahraman tokuyuz. Elbette. Temelliydi mesela. Topla doğru. Topla doğru. Doğru. Ama ki, sol için şu kahraman toku. Ancak şu olan işlerde, başaklarda, birinci ofki yürüyen otomanları, kit devletlerden, bir de kufil tanıydı. Doğanı. Ben firmaya hücreliyle, hem yola koyuştu, odunları gelmiş ol için, asan oda olsun de. Minden min rahmet. Kementerlerini bağlatıyorlar, maşı numaslar için. Haydiler, şişt! Canımlar, kırgız oramızın, hürmatlı abunlarsızlar, yepsiye, başkasıya, bir hatta nümesi var, garantiyası var. Benim olur. Lekin aborgenden ki şamollaşke pitkenesige ukul kıldıramız. Abzatini. Jigar kutuge emlemeleri bular. Yür. Kıldırıp koyuş gerek. Bari polon pulge olasız. Başaklasız. Bari bari ne dedi? Uziz. Mekhal koyuşuz gerek. Dağullas. Fakat vakti vakti birinci obolgenden ki pitken şomollaşıge oradan bir hafta 3-4 gün ötkenden keyin pitkenesige yerine bir hafta ötkenden keyin şu bilen nima qilamiz anan jigar qutiga boshqasiga albendi siropidan xolisi tabletkasini ichirib qo'ysangiz zo'r bo'ladi. O'shanda nur ustiga nur bo'ladi xolisi. Baribir ichirib qo'yish kerak va ukolni qilish kerak, boshqa qilish kerak. Endi yaşır yok doğalısa bu mollarda. Başkası. Tancan soğuk. Nasip olsa. Bir mol ol. Yaşır gemilemeler bugün de değilse Sancar Bey ki. Ağda primçikler bugün haması. Fakat sizden iltimas an şu şamollaşı bilen pitkenesi yakıldırıp koyun bu oldu. Nasip olsa. Şu hürmatlı abunlarsılar. Hamam şadımamızı Allah'ın bereke versin. Hamamız geyem. Şunaka mollardan bakış nasip olsun. Omad hamaya. Sağ oluyla.